حاجیان ارپه یکی حاجیان ارپه یکی بغدای آلالمز هیچ کشی هر کشی از قلمشن فرزنددن تطکن بکر دولتین بارده اوجین زورده یقلب کلر سنی بیگانلر هم ناگهان دولتین کتسه قلیدن دوستلرین کچرلر پرنداشلر o'zingdan tog'larni boshli ekan dunyo bu azim daryolarni bo'lib qardan bir tomchi qoldirmay yutgan dunyo bu qanday dunyo bu bu qanday dunyo bu qanday dunyo bu bu qanday dunyo yoshlik chog'da hey bu qanday dunyo bu bu qanday dunyo arzu havasga kimlar bir umrga nogiron hasta molu davlat berib bazi nokasga bu qanday dunyo bu bu qanday dunyo odamlar unutsa sizu bizni o'g'il qaro qilsa ota yuzini ona qarg'ab ursa badom qizini bu qanday dunyo bu bu qanday dunyo ey bu qanday dunyo bu
bu kandey dünya. O'zbeklarimizdagi anglash qiyin. Oxirgi kupletidagi so'zlarini o'zbekchaga tarjima qilib aytib beray. Bahar kas ham namediyat xudovan ovoz. Har kimga ham bermas xudoim ovoz. Hofizu san'atu dafu tamburu soz. Hofizlik maqomi u tamburu soz. Bovar nakuni betu beguyan mambos. Ishonmasangiz kelib bir chalib ko'ring. Bir kun mana joyimda hofiz bo'lib ko'ring. Bir kun doira chalib ko'ring. Bir kun baraban, bir kun gitara chop keladi. Va har kas ham namidiyat xudoman ovoz. Hofizu san'atu dafu tamburu soz. Bovar nakuni betu beguyan man boz. Yek ruz bajayi man tu hofiz shuda. اگر روز به جای من تو خافش شده بی خافش شده بی خافش شده بی اگر روز به جای من